xabaringiz bor. 21-25 may kunlari Buxoroda 1-chi Zardo'zlik va Zargarlik festivali o'tkazildi. Ushbu festivalga sayohatnoma ko'rsatuv ijodkorlari ham yo'l olishdi. Va alaykum assalom. Buxoro zargarlik namunalari o'zining go'zalligi, bejirimligi bilan ajralib turar ekan. Uni qanday xususiyatlari mavjud? Xususiyatlariga kelsak, avvalambor bu zargarlik buyumlari go'zallik ramzi. Hozir mana quloqingizga ko'rib turganimdek, bu sirg'ani oti gul halqa deydi. Mana chiroyga chiroy qo'shadigan xususiyatga ega. Siz zargarsiz. Zargarlik namunalarini yasashda asosan nimalarga e'tibor qaratasiz? E'tibor bo'lmasa ish bo'lmaydi. E'tibor bo'lmasa har bir detalga ana e'tibor juda ham katta bo'lishi kerak. Bitta kichkina gulni detalni boshqa xil bo'lishi shu buyumni izdelanib buzib tashlash xususiyatiga ega. E'tibor bo'lmasa agar. O'shaning uchun faqat bizning ishimizga e'tibor va yana e'tibor talab qilinadi. Mana bunday taqinchoqlarni yasash uchun necha kun vaqt ketadi ustadan? Bir hafta, 10 kun. Masalan, birinchi qayerdan boshlaysiz ishni? Birinchi dizaynni chizishdan boshlaymiz. Aziz tomoshabinlar, zargarning ishi juda ham qiyin. Uni birinchi o'rinda chizmasini chizib olgandan keyin, so'ng ishga kirishar ekanlar. Bizni o'sha qizg'in jarayon bilan tanishtirib o'tsangiz. Birinchi o'rinda bizga o'sha ana, например, kumush metillami avvalambor sim tortiladi. Tilloni kumushni eritib quyilgandan keyin unga sim tortilib necha razmer kerak, har birini grammiga alohida e'tibor qaratiladi. Demakki, ana siz например menga keldingizki buyurtmaga siz aytasiz menga ana shu buyumni 15 yasab bering. Shunaqa yasab bering. Men sizga tushuntirib beraman. Bu buyumimiz 20 gram yo 15 gram kumush yo tilladan chiqadi. O'shanga qarab men simlarni tortib, dizaynni ishlab chiqib, shunga qarab endi ko'p ham juda ham kam ham bo'lmasligi kerak. No to'g'risi endi ana bu zakaz qildingiz, biz ham aytamiz taxminan 15 gram. Mumkin 1 gram, 2 gram, kamroq, ko'proq chiqishi ham mumkin. Buni bo'lishi ham mumkin. O'rtacha og'irligi qancha shuni? Buni o'zi o'rtacha og'irligi
18 gram. Sırgası bilen 22 gram. Sırgası bilen 22 gram. Hı-hı. Demek bu kelesi bitti. Hisoblanadi yani? Bitti hisoblanadi. Komplekt. Komplekt. Ben şu taqinchog'ingizning o'rtacha narxi qancha? Bu taqinchog'ning o'rtacha narxi 1,2 million. 1,2 million. Aziz tomoshabinlar, agar siz ham kelsangiz, usta albatta kelishtirib beradilar. Marhamat. Bu kumushdan yasalgan. Bu kumushdan, toza kumushdan. Toza kumushdan yasalgan, Buxoro kumushi hisoblanadi. Usta zargarning aytishi bo'yicha Buxoro zargarlik namunalari boshqa hududlardan o'zining nafisligi va bejirimligi bilan ajralib turadi ekan. Ko'rib turganingizdek, o'zim ham taqib olganman. Aynan ushbu namunalarda ko'proq haqiq, feruza, shu bilan birgalikda marjon toshlari ishlatilgan. Mening bo'ynimda turgan ushbu buyum, ya'ni zargarlik buyumi Zebi Gardon deb nomlanar ekan. O'rtacha bu buyumga 150 gram kumush ketgan ekan va shu bilan birgalikda feruza haqiq toshlari, ya'ni marjonlar bilan bezatilgan ushbu marjonlar to'xsarqni tashkil etadi. Va yana shuni aytib o'tish kerakki, hunarmandning aytishicha ushbu Zebi Gardonni yasash uchun hunarmandning 20-30 kunlar vaqt ketar ekan. Bu haqida hozir hunarmandning o'zidan so'rab olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu Zebi Gardon haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Zebi Gardon endi bu ham o'sha qadimiy dizaynlardan biri. O'sha qadim paytiga ham 150-200 yil ilgari ham o'sha ayollarimiz shunaqa Zebi Gardonlar taqib yurganlar. Asosan bular kumushdan taqlangan. Kumushni probasi 925, usti oltin suv yurgizilgan. Toshlari asosan bu yerga ketgan firuza toshlar, rangli shisha toshlar. Bu shisha tosh shunda. Ha, bular shisha, rangli tosh shisha. Bular biruza. Firuza. Bu yerga marjon toshlar bor. Demak, 20-30 kunlar vaqtingiz ketadi shuni yasash uchun. Aynan bu yerda o'zingiz ijod qilganmisiz yoki ma'lum buyurtmalar asosidami? Yo'q, bu o'zimizning ijod. Shakl haqida tushuntirib bering, shakllar. Shakl bu buni texnologiyasi boshqacha, bu narsani yasash uchun birinchi buni qolibini taqlash kerak. O'sha qoliblari, o'sha kandakorlik uslubda bo'ladi qoliblari. Keyin bu o'zini texnologiya bo'yicha falga basma pichat deydi. Shunaqa texnologiya bo'yicha yaratilgan. Bu masalan orqa tomonidan olsangiz, orqa tomoniga ham pichati bor. Bu nusxalari bu yerga. Bu orqa tomoni bir qo'li, ustki qismi bir qo'li. Ana u keyin cheti, obyomi bor. Obyomi ham 0.5 cm. Bularga ham masalan o'sha obyom berib, bu yerga bu texnologiya nima bilan qiziqarli, bunga kam metal sarf bo'ladi, lekin hajm jihatdan, obyom jihatdan, hajmdan katta o'zini katta hashamatli qilib ko'rsatadi. Demak, agar ushbu ko'rsatuvni ko'rgan tomoshabin shuni sotib olishga qiziqib qolsa, buni o'rtacha narxi qanchani tashkil etadi? O'rtacha narxi 2 million, 2 million 100. Buni tashkil etadi. Yana bir narsani so'ramoqchi edim. Ko'zim mana bu yerga tushdi. Aynan bu qanaqa narsalar, qanaqa zargarlik buyumlari, nomi qanaqa? Bu yerga ko'rib turgan narsalaringiz bular asosan Xorazm dizayniga mos. Bu yerga masalan o'sha bizani O'zbekistonga 12 o'sha viloyat bo'lsa, o'sha hamma viloyatlarga o'zining xos zargarlik uslub ishlari bor. Ana bu yerga ko'rib turganimiz bular masalan Xorazmga mos. Xorazmga ham shunday. O'sha qadim paytgan, bu ham masalan o'sha qadim unaqasi, nusxasi Takiyatuza. Takiyatuza. Noma. Bu degani o'sha kalapish dupp ustiga qo'yib, o'sha ayollarimiz buni chiroyli sifatiga unaq qilganlar. Masalan, o'sha agar dupp bo'lsa, duppini ustiga qo'yganlar. Ha, mana bumi, xuddi shunga o'xshaydi. Xuddi shunga, lekin shipshillalari bu yerga shunday berkitgan duppilar.
Hamasını. Yani bu detallar aynen dopanı bezatış için işletilgen ekan. Ha. Bu çi? Bula Buxoro. Buxoro. Ha, bula Buxoro'ga xos, Buxoro Samarqand. Bula Nozigardan bu yan. Bu ham Nozigardan. Nozigardan Samarqandga yana bunu tojikcha ismi bor, masalan Haykal deydi masalan har xil. Ya endi har bir unaqaga har xil nomlangan bular. Bu tillaqosh. Tillaqosh. Ayni yana bir narsani aytib o'tish kerakki. Chigi Bolu Abru deydi. Bu Buxoro'ga xos. Buxoro shahri sabz. Bolu Abru. Endi ana shu. Ya'ni nima degani? Bu degan ana qo'shni usti. Qo'shni usti degan. Ha, chunki buni bu yerga qilganlar. Ha, u tillaqosh biroz kattaroq tepaga qilganlar. Shunarli. Ko'rganingiz gajja ana bu. Bu quloqqa. Quloqni yon tomoniga bergan. Yon tomoniga qilib yurgani. Bu masalan o'sha formasi chayon formasi ana. Bunday ko'ring, chayon. Chayon shaklida. Nimaga aynan chayon shaklida? Endi chayonni bu zaharli hasharot sifatiga o'sha yomon ko'zlardan qaytarish uchun. Azaldan toki bugungi kungacha zeb-ziynat buyumlariga ehtiyoj juda katta bo'lgan. Xalq orasida dunyoda bitta ayol qolsa ham zargarga ish topiladi degan ibora mavjud. Zargar o'zining serqirra ijodi orqali faqatgina ayollar uchun zargarlik buyumi emas, nafaqat estetik, did beruvchi aksessuar yasash ham mumkin. Uning ishlari orqali insonning qo'lidan ana shunday nozik san'atning namoyon bo'lishini gavdalantirish mumkin. Men Mali'dan keldim. Xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalida ishtirok etish uchun anchadan beri oilam tayyorlanar edi. Va aynan Buxoroda o'tkazilgan bu festivalda men o'z ishlarimni omma oldiga namoyishga qo'ydim. Bu hayotimdagi takrorlanmas va esda qolarli voqealardan biri sifatida qolmoqda. Shuningdek, festival Buxoroning sharqona va tarixiy qismida o'tkazilmoqda. Ushbu festival bilan birgalikda shaharning tarixiy qismlarini ko'rib, bahra oldim. Ushbu shahar juda katta ekan. Birinchi bor kelganim uchun taassurotlar unutilmas darajada bo'lmoqda. Buxoroning odamlari juda yaxshi va samimiy ekan. Ayniqsa oshini aytmaysiz. Juda mazali. O'zbekistonning bunday tarixiy shaharlari hali ham o'z ko'rkini saqlab qolgani juda ham ajoyib. Va men bu yerga kelganimdan juda ham mamnunman. Assalomu alaykum, men Salima Bonu Karimova. Assalomu alaykum, avvalambor. Men Salima Bonu Karimova, Tojikistonning hunarmandlaridanman. Men festivalning ushbu zardo'zlik sohasi bo'yicha ishtirok etish uchun kelgan edim va bu xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalida ishtirok etayotganimdan juda ham xursandman. Menda bunday imkoniyatning bo'lganidan boshim ko'k ketdi. Sababi jahonning juda ko'plab hunarmandlari bilan suhbatga kirishdim va fikr almashdim. Siz qanday
Qanaqa zardo'zlik buyumi ko'rgan bo'lsangiz, men shu barcha ishlardan qo'ldan kelgancha bu yerga namoyishga qo'yganman. Shulardan xonani bezovchi turli xil shakldagi zardo'zlik namunalari, pardalarning tepa qismiga ilinuvchi shakllar, dasturxonlar, to'ylarda ishlatiladigan bir qancha zardo'zlik namunalari, chopon va boshqalarni ko'rgazmaga namoyish uchun olib ketgan edim. Asosan ishlarimda Tojikistonning milliy naqshlaridan foydalangan holda unga urg'u berganman. Ushbu festival orqali boshqa millatlarning zardo'zlik ishlari bilan ham qiziqib, ular bilan naqshlar borasida suhbatlashdik. Ayniqsa Buxoro bilan. Zardo'zlik juda keng qamrovli bo'lib, har bir hududning o'z naqshlari, yo'nalishlari mavjud bo'ladi. Masalan, bizning ishimizda ko'proq rang-baranglikka alohida urg'u berilgan. Shu narsani yana alohida aytib o'tishim kerakki, zardo'zning qo'lida tikilgan har qanday ish juda chiroyli tus oladi. Sababi, qo'l mehnati har qanday holatda ham texnologiyadan ustun turadi. Ushbu zargarlik hunari qadimdan shakllanib kelgan va bugungi kungacha bu hunarga talab juda kuchli. Bizning oilada avvaldan bu hunar qo'lda ishlanib kelingan. Men ham bu an'anani davom ettirgan holda ushbu tojiklarning zardo'zlik ishlarini rivojlantirib kelmoqdaman. Bir qavat materialiga hunarmandning oylari va yillari ketgan. Bu ishni qadri oshsa oshadiki, biroq kamaymaydi. Albatta bu hunar qo'lda ishlashni talab qiladi. Shu bilan birga sabr toqatni ham qanchalik hunarmand sabrli bo'lsa, shunchalik ish chiroyli chiqadi va juda ko'p vaqtni talab qiladi. Har bir naqsh va detalga alohida urg'u beramiz. O'sha gul qanchalik chiroyli chiqsa, ishning unumi ham shunchalik oshib boraveradi. Avval dastgohga materialni joylab olamiz, naqsh solamiz, so'ng esa zar iplar bilan oylar, ba'zan yillar tikamiz. Ba'zan esa yana gul ustiga gul solishimizga to'g'ri keladi. Buning afzalligi uning go'zalligining oshishi maqsadida albatta. Undan keyin har bir guliga zardan ip bera boshlaymiz va bu borib kelishining o'zi soniyalar, minutlardan iborat bo'ladi. Shu uchun ham bu hunarda toqatsiz bo'lish kerak emas. Як чизро мехоҳам ба мардуми сарбаланди Ўзбекистон пироат кунам. Дӯстон, моён саломи тоҷикон овардаем. Меҳру лутфу эҳтироми тоҷикон овардаем. Тӯшаи аҳли сафо аз баҳри инсон дӯстист. Дӯстиро ҳам зиноми тоҷикон овардаем. Саломат бошед. Саломат бошед. Бале. Са бошед. Qozoq xalq liboslari ko'p avlodlarning san'ati va iste'dodi bilan yaratilgan, yuzlab va minglab hunarmandlarning mehnati bilan ko'paygan eng yaxshi narsalarni o'ziga singdirgandir. Qozoq libosi ko'chmanchi, yarim o'troq va o'troq aholi qatlamlarining iqtisodiy ixtisoslashuvi natijasida asrlar davomida yaratilgan badiiy hunarmandchilikning asosiy tamoyillari va yutuqlarini o'zida mujassam etgan. Unda xalqning jo'shqin turmush tarzi, uning ishlab chiqarish darajasi, estetik ideallari o'z aksini topgan. Turganingizdek aziz tomoshabinlar, men qizlarning milliy kiyimini kiyib olganman. Qozoq qizlari turmushga chiqmasdan oldin mana shunday taqiyalardan kiyishgan va shu bilan birgalikda to'y kunlari esa mana naqa savqili milliy kiyimini kiyishgan. To'ydan keyin yangi kelinlar esa mana bunday bosh kiyimlarni ko'rishgan, ko'rib turibsiz, juda ham bejiran va ular bolali bo'lishgandan keyin mana naqa kimeshik deb nomlanuvchi kiyimlarni kiyishgan ekan.
Zardozlik sanati o'zining uzoq tarixiga ega bo'lib, deyarli barcha sharq mamlakatlari uning vatani hisoblanadi. Zardozlik sanatining an'analari o'z davrida ham mavjud va mashhur bo'lgandir. Buxoro zardozi ashyolarining deyarli hammasi Amir saroyining ehtiyoji uchun ishlatilgan. Faqat juda oz miqdorgina sotish uchun bozorga chiqarlardi. U paytda zardan tikilgan erkaklar kiyimlarini faqatgina xonga va uning qon qarindoshlariga tegishli insonlar kiyishar edi. Hech kim, hatto eng katta amaldorlardan birortasi ushbu qimmatbaho kiyimlarni o'ziga buyurtirishga haqqi yo'q edi. Ular bu kiyimlarni amir sovg'a qilgandagina kiyishlari mumkin edi. Ayollar va bolalarning zardoz kiyimlarini esa faqatgina badavlat xonadon a'zolari kiyishga haqli edilar. Zarba, kumush ip bilan erkaklar toni, salla, do'ppi, shalvar, poyabzallar, ayollarning ko'ylak, kamzul, kaltacha, peshona band, ro'mol, etik va tuflilari tikilgan. Avvaldan zardo'zlik hunari bilan erkaklar shug'ullangan, chunki erkaklar tikkan liboslar juda ham chiroyli bo'lar ekan. Biz hozir zardo'zni savolga tutamiz. Assalomu alaykum. Xormaysiz, charchamayapsizmi? Avvaldan zardo'zlik bilan erkaklar shug'ullangan, nimagaki aynan uning tikkan ishlari juda ham chiroyli chiqar ekan. Nima deb o'ylaysiz? Yo, avvalgi iplar, zarlar oddiy simga oltin suvini yurgizib qattiq bo'lganda, o'shaning uchun ayollarning qo'llari nozik bo'lganligi sababli buni faqat erkaklar shug'ullanishganda. Hozirgi kunda bu zar iplari juda yumshoq bo'lib chiqyapti. Barcha hamma ham o'zi tikoladi-da, agar. Demak, hozir ayollar ham tikyapti demoqchisiz. Yana bir savol bermoqchi edim. Masalan, mana shu ishni oxiriga bitkazish, oxiriga yetkazish uchun qancha kun yoki oylar ketadi? Bu san'at asarini bitkazish uchun 2 oy vaqt ketadi. 2 oy vaqt ketadi. Hozir bu yerda qanaqa ish bu? Masalan, devorga ilib qo'yish uchunmi? Bu devorga ilib qo'yadigan bir san'at asari hisoblanadi. Buni shu jarayonda kelish uchun biz 2 yil izlandik. 2 yil. Buni avval 2 yil izlangansiz. Oxiri shu ko'nglimdagi nima chiqdi? Asar chiqdi. Masalan, buni naqshlarni o'zingiz chizasizmi yoki ma'lum bir qolipdami? O'zimizdan ham qo'shamiz. Hozir internet juda rivojlangan. Internetdan o'z gullarni olamiz, rassomlar bilan maslahatlashamiz. Gaz tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, mana bunday chiroyli bejirim ishni aynan uylariga osib qo'yish maqsadida va uylarni bezash maqsadida ishlatilar ekan. Sizga yana bir savol, zardo'zlik bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Zardo'zlik hunari bilan bolaligimdan shug'ullanib kelaman, chunki bu hunarga qiziqishimning sababi uyda onam, akam, opalarim shu hunar bilan shug'ullanib kelishardilar. Demak, oilaviy zardo'zsizlar. Oilaviy zardo'zmiz. Ularni tadbirlarga qatnashib, yo festivallarda qatnashib g'olib bo'lganliklarini ko'rib, men ham qiziqib shu kasbni tanlaganman. Tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, men boshdan oyoq zardo'zi kiyimlarni kiyib olganman va mana bu kelinlar to'ri 5 kiloni tashkil etar ekan, juda ham og'ir va mana bu chopon esa 6 kilodan oshadi va hunarmandning qo'lida to'liq ishlangan. Zardo'zlik qiziqarli va ijodiy ish bo'lib, u insonga ko'p quvonch keltirishi bilan birgalikda bo'sh vaqtini unumli o'tkazishga yordam beradi. Zardo'zlik san'ati nafaqat insonni nafosat olamiga olib kirishi mumkin. Zartikish usullarini o'zlashtirayotganda hamma narsa birdaniga yaxshi chiqmasligi mumkin. Chunki zardo'zlik sabr-toqatni, e'tiborni, tartibni talab etadi. Undan tashqari zardo'z chidamli bo'lishi lozim. Kerakli malakalarni egallagan sayin ish asta-sekin osonlasha boradi. Mohir zardo'z bo'lishni xohlagan har bir hunarmand quyidagi 3 hunarni bilishi zarur bo'lgan.
Birincisi, rasm solish va naqsh chizish. Ikkinchisi, naqshlarni tushirish va qirqish. Uchinchisi, qirqilgan naqshlarni zar ip bilan tikish va bezatish. Men O'zbekistonga birinchi bor kelishim. Va men bu yerga kelganimdan juda mamnunman. Bu festivalda ishtirok etganimdan afsuslanmayman. Chunki atmosferasi juda go'zal. Insonlari mehrga to'la. Shu bilan birga Buxoro do'stona shahar ekan. Milliy taomlari ham juda mazali. Bular shashlik, osh, somsa va boshqalar. Bu yerga yana kelish niyatim bor. Buxoroning mana bu kabi do'ppilari zardo'zlik namunalarining durdonalari hisoblanadi. Aynan kelinlar to'ydan keyin shu kabi do'ppilarni kiyib yurishadi. Buxoro zardo'zlik do'ppilari o'zining zar iplarining jilokorligi, tovlanishi, munchoqlari bilan boshqa hududlar do'ppilaridan ajralib turadi. Asosan bejirim, zarda ishlangan do'ppilarni kelinchaklar kiyishgan. Do'ppilar asosan baxmal kabi matolarda ishlangan. Xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalining ikkinchi kuni Buxoroning qadimiy madrasalaridan biri bo'lmish Ko'kaldosh madrasasining ichida O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston va bir qancha mamlakatlarning milliy kiyimlari namoyish etilmoqda. Thank you.